Assalomu alaykum. Xalqaro hayot dasturining 2019-yildagi so'nggi sonini tomosha qilyapsiz. Amerika ovozi studiyasida men Odil Ro'zaliyev. Bugun 31-dekabr seshanba. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Iroq poytaxti Bag'dodda minglab odam AQSh havo hujumlariga norozilik bildirib, Amerika elchixonasi yonida shinalar yoqdi. Elchixonaga qarata tosh otdi, darvozasiga o't qo'ydi. Hizbulloh harakati Kirkuk shahrida AQShga qarashli xususiy jangovar kompaniyani reaktiv snaryadlar bilan nishonga olib, bir amerikalik pudratchini o'ldirgach, Qo'shma Shtatlar Hizbullohning Iroq va Suriyadagi joylashuvlarini havodan urgan. Washington Kirkukdagi hujumga Eron aloqador ekanini aytmoqda. Hizbulloh hujumida bir necha amerikalik va iroqlik askar yaralangan. AQSh davlat kotibi Mayk Pompeo Eronning bu harakatlariga ko'z yummaymiz dedi. AQSh havo hujumida 20 dan ziyod jangari o'lgan, yaradorlar bor, qurol omborlari vayron bo'lgan. Bundan g'azablangan iroqliklar hukumatdan Washington bilan aloqalarni qayta ko'rib chiqishni talab qilmoqda. Ushbu amaliyotda Iroq hududida joylashmagan qurol mahalliy hukumat ruxsatisiz qo'llangan bo'lishi mumkin. Bag'dod suvereniteti poymol etilganidan norozi bo'lgan deb o'ylayman, deydi Washingtonlik tahlilchi Michael O'Hanlon. AQSh mudofa vaziri Mark Esper Qo'shma Shtatlar hujumlardan o'zini mudofa qilishga haqli ekanini aytdi. Buning uchun qo'shimcha zarur choralar ko'rilyapti. Eron yoki jangari guruhlarning bundan keyingi axloqsizligining oldini olamiz, dedi vazir. Tahlilchi O'Hanlonning ogohlantirishicha, ziddiyatlar keskinlashib ketsa, Eron ham AQShning mintaqadagi moliyaviy va xavfsizlik manfaatlariga zarba berishi mumkin. Bizning hujumimiz ustunlik beradimi bizga yoki yangi to'qnashuvlarga turtki bo'ladimi? Eron biror harakatlari bilan neft narxlarini ko'tarib yuborishi mumkinmi? Shunday bo'lsa, u holda Eronning qo'li baland keladi deb o'ylasa bo'ladi, deydi siyosatshunos. Davlat departamenti rasmiylarining aytishicha, Eronga aloqador guruhlar so'nggi 2 oyda yolg'iz Iroqning o'zida AQSh va xalqaro kuchlarga qarashli bazalarga 11 marta hujum qilgan. Tahlilchilarning taxmin qilishicha, Eron va unga daxldor guruhlar neft inshootlari va koalitsiya kuchlariga bundan keyin ham hujum qilishda davom etadi. Iroqning iste'fo bergan, ammo hozircha ishlab turgan bosh vaziri Odil Abdulmahdi Vazirlar Mahkamasi a'zolariga AQShni hujumdan qaytarishga harakat qilganini, ammo uddasidan chiqa olmaganini aytdi. Bu ishning xatarli ekanini, avval yuzma-yuz muhokama qilish kerakligini aytdim ularga, ammo menga qaror qabul qilinganini va meni shunchaki xabardor qilishayotganini aytishdi, dedi Mahdi. Hizbulloh hujumga javob berishini bildirdi. 2019-yilda Islomiy davlat jangari guruhi jiddiy zarba yedi. To'daning Suriyadagi so'nggi qal'asi mart oyida quladi. Oktyabrda esa AQSh maxsus kuchlari Islomiy davlat rahbari Abu Bakr al-Bag'dodiyni topib o'ldirdi. Biroq hudud va rahbardan ayrilganiga qaramay, to'da parchalanmadi. Aksincha, faoliyatini dunyo bo'ylab yoyishga intilmoqda. Islomiy davlat 2019-yilgacha Iroqdagi hududlardan ayrilib, ayrim kuzatuvchilar va siyosatchilar guruhning kuni bitti degan edi. Prezidentlikka kelganimga salkam 2 yil bo'ldi va IShID ustidan g'alaba qozondik degan edi Donald Trump. AQSh prezidenti bu gaplarni yana bir necha bor qaytardi. Suriyada xalifalikni butunlay yo'q qildik. Bungacha 90%ga, 92%ga mag'lub bo'lishgani haqida gapirgan edik. Mana endi 100%ga g'alaba qildik, degan edi Trump. Biroq AQShning hududda jangarlarga qarshi kurashayotgan ittifoqchilari Trampning bu da'volarini shubha ostiga qo'ydi. Xalifalik yo'q bo'lgani bilan guruh g'oyib bo'lmadi. Unga qarshi kurash davom etdi. Islomiy davlatning haligacha 18 mingga yaqin jangarisi Iroq va Suriyaning hukumat nazoratida bo'lmagan hududlarda izg'ib yuribdi. Qo'lga olingan minglab jangarilar va ularning 10 minglab oila a'zolari qamoqxonalar va lagerlarda saqlanmoqda. Aprel oyida Islomiy davlat jonlanganday bo'ldi. Shri-Lankadagi hujum paytida 252 yaqin odam nobud bo'ldi. Guruh rahbari Abu Bakr al-Bag'dodiy tarafdorlarni ishonchni yo'qotmaslikka da'vat etdi.
To'da Afg'onistonda kuchga to'layotgani haqida xabarlar tarqaldi. Razvedka idoralari hisoblariga ko'ra, bu mamlakatda 5 mingga yaqin odam terror guruhining qora bayrog'i ostida to'plandi. Shijoat va targ'ibotlari o'lmagan. Afg'onistondagi jangarilar tashqarida xurujlar uyushtirmoqchi ekani haqida ma'lum qildi, deydi AQSh Milliy Aksel Terror Markazi rahbari Russell Travers. Jangarilar ijtimoiy sahifalarda Afrikadan tortib Filippingacha faol ekani haqida maqtandi. Biroq oktyabr oyida guruhga jiddiy zarba berildi. Last night the United States tunda Qo'shma Shtatlar dunyoning birinchi raqamli terrorchisini jazoladi. Abu Bakr al-Baghdodiy o'ldirildi, dedi Tramp. Al-Baghdodi is dead. AQSh maxsus kuchlari uni Suriyada topishga muvaffaq bo'ldi. Uning o'rinbosari Abu Hasan al-Muhojirni esa ittifoqdosh kuchlar yo'q qildi. Islomiy davlat Bag'dodining o'rniga razvedka idoralariga yaxshi tanish bo'lmagan Abu Ibrohim al-Hoshimiy al-Qurayshi degan odamni yangi xalifa deb e'lon qildi. Jangarilar Iroq shimoli g'arbida va Suriya shimoli sharqida faol, dedi AQSh rasmiysi. AQSh va ittifoqchilar jihodchilarga qarshi kurashni davom ettirdi va ularga Afg'onistonda hamda ijtimoiy sahifalarda qattiq zarba berdi. Yevropa xavfsizlik idoralari ularning Telegram, Twitter, Google va Instagramdagi sahifalarini yopdi. Hozircha islomiy davlat internetda yo'q. Aloqani qanchada tiklab olishini ko'ramiz, degan edi oy boshida Belgiya federal prokurori vakili Erik van der Sipt. 10 dekabr kuni To'da Nigerda harbiy bazaga hujum qilib 71 askarni o'ldirdi. Bu esa islomiy davlatga qarshi kurash hali tugamaganini ko'rsatadi. Aziz muxlislar, barchangizni ijodiy guruhimiz Amerika ovozi nomidan yana bir bor yangi 2020-yil bilan tabriklaymiz. Xonadoningizdan baraka, quvonch va yaxshi kayfiyat aramasin. Yangi yilda ko'rishguncha xayr. Washingtondan men Odil Rozaliyev.